O'zbekiston xalq artisti, Tojikiston xalq artisti Navoiy nomidagi mukofot sovrindori Sherali Jo'rayev yoshlarga bir katta maktab qoldirib ketgan desak to'g'ri bo'lardi. Agar adolatsizlik bo'lmaganda edi o'sha umr paytida bugun Sherali Jo'rayev yonimizda bo'lardi. Dohalar yetmaydigandek Sherali Jo'rayevga o'xshagan Erkin Vohidov, Abdulla Aripov, Halima Xudoyberdiyevalar haqiqatda yetishmaydi. Agar sizlar rozi bo'lsalaring, Andijon shahridagi san'at maktabiga Sherali Jo'rayev nomini bersak-da, shunday maktab yarataylikki, bu Andijon yoshlariga bir namuna maktabi bo'lsa, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Otalar bolam deb yonib o'tganlar. Elni bizdan ko'proq sevib o'tganlar. Siz bitta uy qurib saranjom qiling. Elni otasiga oson tutganlar deb.